Man Bishkekda yurganimda, Bishkekda yurganda bitta she'r aytganman. She'r aytganman, uchinchi kupleti she'rda. Sal noo'rin kelgan. Manga ko'p muxlislarim "Rustam aka, ijod shunday zo'r ketib, shu yerda ozgina buzdiz" deganiga ular haq. Man shu she'r to'g'riladim. Endi shu she'rni qanday to'g'riladim, shuni aytib beraman. Maylimi? Bugun man Uchqo'rg'ondaman, Bishkekda emas. Yangiladim, eshitinglar. Uchqo'rg'onim. Bishkekdaman. Bir kun kelar, boraman. Seni suyib tashlab ketgan o'sha yuzi qoraman. Kecha kunduz xayolimdan Isfayramim ketmaydi. Ming bora qo'limni cho'zdim. Uchqo'rg'onga yetmaydi. Uchqo'rg'onim. Uchqo'rg'onim, bir chamansan. Qadamjoyni sen naqshi. Ta'rifing ta'riflolmasam, borimdan yo'g'im yaxshi.